Nima buyurtma qilasizlar? Bizga shashlik-pashlik, salat-palat, sok-pok, tushlik-kechlik hammasini olib keling. To'xtang. Alqa, sal kayfiyat uchun ozgina qizil sharobdan ichsak nima deysiz? Ozgina bo'lsa, mayli. Aka! Yoningizda turibman. Ha, uzr, olib keling. Alqa, siz o'tirib turing. Men borib siyib kelaman. Siz kelguncha bir bokal ichdim. Hechqisi yo'q. Birinchi va ikkinchisini o'rtasida qil ham o'tmasligi kerak. Xullas, Xo'sh. Tanishaylik, bilishaylik. nima ham derdim? Ozgina o'tirib tur. Men borib siyib kelaman. Jekson, meni quchoqla. Mayli, kel o'tiramiz. Bo'ptimi? Hammani ko'zi bizda. Jekson, Ha? meni o'p. Yo'q, e, qo'ysangchi. Alqa yo'q. Bo'ldi qil, bas qil. Bo'ldi deyapman. Alqa yo'q dedim. Alqa deyapman. O'zingni bos. Bo'ldi, o'tir. Tinchlan. Alqa, sen shu yerda o'tirib tur, men borib Siyib kelasanmi? topding. Buncha tez-tez qatnaysan? Kasalmisan?